Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaxshimisan? Zo'r, rahmat. Senga ikkita sovg'am bor, tanla. Ha, bu holatni men oldin videolarda ko'rganman. Shokoladni ichida iPhone, iPhone'ni korobkasi ichida shokolad bo'ladi. Menga bunisi. E? Bu kerak emas. Ay, Korobkadagi rostdan iPhone'midi? Ha, iPhone uni. Ushlab turing. Men hozir olib chiqaman. Ey, to'xta! Ey, mana shu bitta iPhone suvga tushishingga arziydimi, ha? O'zingiz nima qilganingiz shimim qani? Men seni qutqarib qolmoqchi bo'ldim. Jinni, Men baribir topib chiqaman. Ma unaqa qilib yurma, uyat bo'ladi baliqlarning ichida. Ma. No, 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 no.